أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سال بالا تنش تواليلك. İltimos bo'lyapti. O bitta tashakkurnomani o'qib bering deb. Hozir mana 4 ta ekan bittasini o'qib beramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Men Tullakova Mavludaxon, Andijon viloyat Paxtaobod tumanidan kelganman. Yoshim 65 ta. Men uzoq yillardan beri qon bosimi ortib yurardim. Bundan 3 yil oldin yuragim infarkt bo'lib, Andijondagi Obil bolnitsada yotib davolandim. Shunda yuragimda chandiq paydo bo'lgan. Shundan beri doktorlar nazoratida faqatgina dori-darmonlar bilan yurardim. Yuragim tinimsiz qaltirab, og'rib turardi. 2017 yilning 18 avgust kuni Hasanboy domlani eshitib keldim va shundan beri muntazam davolanib kelmoqdaman. Doktorlar bergan dori va vositalaridan foydalanishni 3 kuni 3-chi kuniyoq to'xtatganman va hozirga dorilarsiz yaxshi yuribman. Hozir holatim juda yaxshi. Menga ham domla hozir 2 oyiga tindirgani javob berdi. Meni va boshqa bemorlarni davolanib ketishiga sababchi bo'lgan Hasanboy domlaga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Rahmat domla, bolalaringizning orzu havaslarini ko'rib yuring. Ayniqsa bizlarni baxshi Azoyimxon va jinkashlarga borishdan bilmagan holda shirk amallarni qilishimizdan qaytarib, to'g'ri yo'lni ko'rsatganingiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Deb Tullakova Mavludaxon, 11 dekabr 2017 yil. Endi telefon nomerlar ko'p, kineki bittasini aytib qo'yaramiz. Mana 91-479-43-83. Alhamdulillah shifosiz kasallik bo'lmaydi, hamma dard shifosi bilan. Bu aytamiz, yurak, infarkt, bular to'g'risida ham to'xtamlar berib o'tib ketganmiz. Bosh miyadan ushlashdik yurak qismlari. Albatta yurakka bu chandiq tushishligi. Bosh miya qo'yib yuborilgandan keyin Xudo xohlasa bu narsalar sekin normaga tushib ketishligi. Ya'ni bizda har qanday og'ir holatda ham, har qanday tushkunlik, g'am kelishlik, har qanday holatda ham bizda yaxshi bo'lgan odamga qattiq infarkt bo'lmaydi. Inshaalloh. Nimaga deganda, miyadan qon, yurak shunaqa narsaki, mana hozir aytishadi-yu, mana olimlarimiz tekshirib, teshib bo'lsa 12 metr balandlikka bitta odamdagi bosim qonni otib berar ekan balandlikka. 12 metr balandlikka chiqarib berar ekan. Qarang, shu daraja kuchli ishlaydigan yurak. Endi asab tizimidan yurakda ishlash, ya'ni boshqaruv noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, u darajada Allohning qudrati bilan butun yer yuzini 2.5 marta aylanib chiqadigan qon tomirlarga qon yetkazib berayotgan bu bosim albatta yurakni yorib tashlaydi. O'shuning uchun bitta chiziq, ikkita chiziq, uchta chiziq shu bilan ketdi deyishadi-yu. O'shuning uchun asab tizimi ham nihoyatda tekiz ishlash kerak. Shuning uchun bizda nima bu miyadagi holatlar tezda normativ ushlab, asab tizimidagi
yurakka berib turgan xurushlar hammasi qo'yib yuborgandan keyin qaytib o'shnaqangi holat bo'lmaydi. Infarktdan xudo xohlasa 100% ga qutulib oladi. Endi hozir tindirgani javob berdi deyapsiz. Tindirishdan davolanish hisobida bo'ladi. Ya'ni tindirishda qanday? Butun asab tizimidagi shunaqangi bir layqalanadiki asab tizimida. Bizdagi jarayonlarda analiz boshqa bo'lak qilinadigan bo'lsa qo'qib ketadi. Shunaqangi narsalar chiqadiki, nima asab tizimidan polni zaharlar tanaga tarqalib, tanadan qon kapillarlari so'rib, buyrak sidi bo'lib tushib ketadi. Qonda ana shuncha boshqacha holatlar bo'lib ketadi. Endi tindirgani o'sha narsalar tinib, qayerida qoladigan bo'lsa, masalan, past tomonlari, masalan, beldan past shunday holatlar qoladigan bo'lsa, bu yana bitta bosqich bilan xudo xolasa normaga tushib ketaveradi 2 oydan keyin. Osha yerda o'zi qoladi. O'shuning uchun tindirgani berishligimizdan xudo xolasa davolanishda bitta davomiyligi deb qo'ysak, xudo xolasa adashmaymiz. Endi o'shinda ham nima? Parhezlarni chiroyli qilib beramiz. Parhezlarimiz nima? Biz aytamiz, doim haromdan parhez. Xudo xolasa halol narsa bo'ladigan bo'lsa, odamni yuragini Alloh taolo juda baquvvat yaratib qo'ydi. Juda materiali baquvvat. Ming yillarga mo'jallangan bular yurak. E abadiyatda bu xudo xohlasa inshaalloh jannatlarga kiramiz. Endi shunday holatki biz harom iste'mol, gumon iste'mollar bilan aliga nima deymiz? Tromblar hosil bo'lishligi, qon tomirlarida aliga nimalar hosil bo'lishligi, tiqilishlar. Bular hammasi harom iste'molidan bo'ladi. Biz halolga qarab harakat qilaylik. Xudo xohlasa o'sha narsalar bo'lmaydi. Inson chiroyli holatda yashab o'tadi, chiroyli holatda ibodat itoati bilan, chiroyli holatda inshaalloh Alloh taologa yuzlanadi. Endi nima deyiladigan bo'lsa, biz bu yerda kasallik hammasini tashxislar aniq qilib qo'yib beriladi. Bizda kelgan odam jinkashlik nima, hammasi to'g'risida kasalliklar to'g'risida ham ma'lumotlarga ham tiniq xudo xohlasa ega bo'ladi. Inshaalloh keyingi hayot davomida ham qiynalmasdan yashab o'tadi. Yaxshi. Allohim, ilohomin. Shifo berganing chin bo'lsin. Bola chaqalariga bosh bo'lsin. Iymon e'tiqodda mahkam bo'lsin. Ikki dunyolari obod bo'lsin. Ikki dunyoda aziz mukarram bo'lib, Parvardigor olam bu hayot dunyoda chiroyli tushunchalarga ega bo'lib, bola chaqa nabiralariga chiroyli tushunchalar berib, Xudo xohlat jannat sayid va sayidalaridan bo'lishligini nasib qilsin. Hammalarini ham Parvardigor olam ikki dunyoda aziz mukarram qilsin. Rahmatiga olam. Assalomu alaykum. Shukr sizlarga.